лагерь для иностранцев. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev. Do'stlar, bugungi videoyimizda chegaradagi holat va charter reyslar to'g'risida bo'ladi. Juda ko'p insonlar charter reysga ulanishi, ya'ni ro'yxatdan o'tishni bilishmayapti. Undan tashqari juda ko'p insonlar telefon, mana shu 40-47 raqamimiz yonib ketadigan darajada ko'p qo'ng'iroq bo'lyapti. Charter reys qachon bo'ladi? Charter reysga yozilolmayapmiz, bizda bilet bor va hokazo degan gaplarni gapirib qo'ng'iroq qilishyapti. Shu insonlar uchun birinchi o'rinda charter reyslar masalasida mana men nomerlarni chiqaraman, Telegram gruppalarni chiqaraman, sayt chiqaraman. Mana shular orqali charter reysga yozilishingiz, ro'yxatdan o'tishingiz mumkin, kerakli ma'lumotni olishingiz mumkin. Undan tashqari bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Charter reys xudo xolasa davomiy bo'ladi. Ozgina sabrli bo'lasizlar. Birinchi o'chirda yosh bolaliklar, kichkina bolasi borlar, nogironlar, kasallar, ayollarni, undan tashqari bizni nuroniylarimiz, ya'ni yosh katta ayollarimiz, shu ota momolarimizni olib kelishadi. Qolganlar imkoni borlar, amallab sabr qilib turasizlar. Chunki sizlardan oldin sizlardan ham ko'proq qiynalgan va sizlardan ham ko'proq muhtojlar bor. Ma'lumotni bemalol screenshot qilsangiz bo'ladi. Men hozir chiqaraman. Mana shu ma'lumotlarga qarab bemalol qo'ng'iroq qilsangiz bo'ladi. Bu yerda o'sha garachli liniya, ya'ni qaynoq liniya bor. Telegramdagi o'sha Telegram botlari bor. Hammasi aniq va tiniq yozib qo'yilgan. O'sha yoqqa sekin ulanib, sabrli bo'lib, sizlar bitta narsani tushunib yetishingizni xohlayirdim. Sizlardan boshqa yuzlab, minglab odamlar telefon qiladi. Shuni hisobini olib qo'yinglar. Davomiy qo'ng'iroq qilish mumkin. Bir marta telefon qilib 2-3 minutdan keyin yana telefon qilish mumkin. Chunki u yerda 4-5 ta odam ishlayapti, minglab odamlarni qabul qilish qo'ng'irog'ini o'zi emas. Shu narsani ko'pchilik e'tiborga olishini men xohlagan bo'lardim. Albatta, sayt va Telegram gruppa sizlar uchun ishlaydi. Ular обязательно ishlaydi. Undan tashqari mana saytga kirib, ya'ni birgamiz.com saytiga kirib, bir martalik moddiy yordam olsangiz bo'ladi. Undan tashqari ish masalasida yordam kerak bo'lsa, ro'yxatdan o'tsangiz ish masalasida yordam beriladi. Agar uysiz ko'chada qoladigan sharoit bo'layotgan bo'lsa, yozsangiz sizlarni o'sha 3 martalik pitaniyasi bilan hostelga joylashtirishga yordam beriladi. Albatta, ro'yxatdan o'tgan insonlarga 100% yordam qilinadi va qilinib kelyapti bu narsa. Xo'p, endi keyingi masala chegaradagi holat. Chegaradagi holat bo'yicha videolarni tomosha qilsangiz bo'ladi. Bu videoda ko'rganingizdek chegaradagi holat, ya'ni o'tga o'zi palatkalar qo'yib, kimdir palatkada yashayapti, kimdir mashinalarda qolgan. Birinchi o'chirda Rossiya Federatsiyasining o'sha koronavirus hozirgi paytda tarqalgan paytda karantin holatlarini, ularga o'sha kasallik bir-biriga yuqmasligini hisobini olib ish qilishyapti. 20 dan ortiq politsiya xodimlari bu narsani nazoratga olgan. Hozirgi kunda 600 dan oshiq bizning hamyurtlarimiz turishibdi, kutishyapti. Albatta, boshida ko'rdinglar, turli tuman fitnalar bo'ldi, boshqa bo'ldi. Bu yerda kim aybdorligini ko'rsatib berildi. Bu bir martalik bo'lyapti. Shu narsani masalaga aytib o'tmoqchiman. Chegaradagi odamlarni, imminni aholini, xalqqa olib ketishadi. Bu o'zini shaxsiy transporti borlarni olib ketishmaydi. Transporti borlarni agar o'sha перевозка uchun tranzit mashinalarni tashiydigan yuk mashinasi gaplashsa, o'shanaqa qilib olib ketmasa, bo'lmasam ularni ham olib ketishmaydi. Faqat xalq uchun. Asosiysi o'tda erkaklar. Juda ko'p qismi erkaklar o'tda. Ayollar 47 ta ayol, bir 6 tami 8 ta bola bor. Bo'ldi, tamom. Qolgan hammasi erkaklar.
Xo'p, o'tdagi holat bo'yicha ularga gazellada yeb ichishga narsalar olib kelinyapti, shu yordamlar berilib turibdi bu masalada. Xudo xolasa o'tdagilarni och qoldirishmaydi inshaalloh. Chegara ochilganda qanaqa? Undoq qilib ochib qo'yishmaydi. Bir martalik, ya'ni bir marta o'sha yerdagi to'planib bo'lgan, o'sha ro'yxatga olib qo'yilgan odamlarni kirgizishadi. Borib o'tib to'planganlarni boshqa kirgizmaydi. Bekordan bekor palatkada o'sha yerda oila qolib ketishinglar mumkin. Shuning uchun men sizlardan iltimos qilib, ham yana bir marta ogohlantirib o'taman. Chegaraga borolmanglar. Sizlarni o'tdan olib ketishmaydi. Birinchi o'chirda majbur boshqa u bu deyotgan odamlar uchun Qozog'iston ruxsat bermayapti. Shu narsa ko'pchilik tushunib o'tmayapti. O'zbekiston xohlamayapti, O'zbekiston emas. Qozog'iston ruxsat bermayapti. Chunki Qozog'istonda ham pandemiya ichkariga, ya'ni o'zini territoriyasiga kasallik kirishini xohlamayapti. O'tda orasida kimdir kasal yo boshqa deyishga gap unda emas, lekin ular shunaqa narsadan cho'chiyaptiki, u yoqqa kirgizgisi kelmayapti. Bizning odamlar ko'pchilik tushunmayapti, sani kattaxonaning uyimi boshqami degan gaplarni ham eshitdik. Menga umuman qizig'i yo'q. Men sizlarning uyga qaytishinglarni xohlayman, lekin bu yoqda положениyani tushunmasdan turli tuman gaplarni gapirib xashkali o'tiraveradigan odamlar xafa bo'lmaylar. Aqlingiz yetsa gapiringlar, yetmasa gapirmanglar. Vaziyat shunaqa. Qozog'iston ruxsat bermaydi. Gen konsullik etib turibdi, posolstvo etib turibdi. Bu yoqdan o'sha MIT etib turibdi. Hamma aytyapti bu narsani. Shuning uchun iltimos, bu masalada ozgina o'ylanib ish qilinglar. Chegaraga borish tavsiya qilmayman. Chegara bular yig'ilgan joydan sal nariroqda politsiya hamma yoqni o'rab, qo'rg'ab, yopib qo'ygan, u yoqqa mashina kirishini to'xtatib qo'ygan. Ya'ni odamlar kelishini to'xtatib qo'ygan. Kim boradigan bo'lsa orqasiga qaytaryapti. Men sizlarga ogohlantirish, do'stona maslahat bilan tushuntirib o'tdim. Boya aytib o'tgandek nomerlarni ko'rdinglar. Bu yoqqa mana video qo'yib beraman, videolarni ko'rsanglar bo'ladi. Гуманитарная помощь. Yo'lda nima qilyapti-da, to'syapti-da, shuncha. Sabr qilsa bo'laveradi endi. Ona kamazlar to'planib ketdi-da. Вот продукты, тонна овощи, сухофрукты, овощи, пожалуйста.
hozir. Shuncha hammalarni chaqirdim, bitta vazir. Mana endi o'zinglar qildinglar. Bular ham bekarga yuturmayapti bular. Bilan chekkiga. Hozir menga aytyapti. Nima ishlar bu? Снимаю. Зачем? Для правительства. Таким путем раздают продукты наши газельки. Вот. Yo, bu nimaga? Qo'rqmang, hammani olyapman, hammani. Videoni ko'rganlar uchun kattakon rahmat. Hammanglarni Alloh asrasin, ishingizga rivoj, uyingizga baraka tilagan holda bugungi videoni yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Rahmat.